Assalomu alaykum Surxondaryo ahli. Sog' salomatmisizlar? Men sizlarga bugun juda qiziqarli video qilmoqchiman. Imkon qadar Alloh qodir qilgancha. Xo'p, bizning videomizda mavzuimiz bepul tuflisi, mutlaqo bepul. Yo'q, mutlaqo bepul emas. Bo'ladi, ozroq xarajati bor, lekin bepul desa ham bo'ladi anchagina. Xo'p, mana oddiy o'zimizda o'sadigan tol daraxt. O'zimizda tol deyishadi, boshqa joylarda ham tol deydi menimcha. Tol. Xo'p. Mana shunday tarzda qo'yapmiz. Xo'p, bu tollarimiz 2-3 yillik. Bular qalinlari, bular yuqorog'i. Xo'p. Birinchi buni qo'yib olganmiz. Qalinni pastga qazib, imkon qadar qoqib qo'yganmizda, buni sim bilan bog'lab miq urganmiz. Ikkita miq, 3 ta sim. Xullas, materiali tekin, besplatni. 3 kilo sim olgandim bunaqa. Sim 3 kilo olgandim, miq 1 kilo. 18 mingdan 3 kilo sim, 14 mingdan 1 kilo miq olgandim. Hozircha xarajatimiz shu. Boshqa xarajat yo'q. Endi xarajatimiz yana bo'ladi klinkaga. Klyonka, ya'ni klyonka, salafan, mana shunaqa. Hop, hozir ish jarayonimizni ko'rsatamiz. Hech qanday xarajat yo'q desam bo'ladimi? Mana oddiygina yog'ochdan lisa sifatida foydalanyapmiz. Hop. Mana shunday qilib bog'lab, mana shu ko'tarib olamiz. Mana shuni ko'tarib olib, keyin buni bukamiz. Bunday qo'lda bukiladi, pastga bukib, mana bunday qilib sim bilan bog'laymiz. Ko'ryaptimi? Sim bilan bog'laganmiz. Hammasini mana shunday ipga to'g'rilab, bir xil tarzda qo'yib kelyapmiz. Hop, yomon emas, tekisligi bo'ladi. Shu tarzda qilyapmiz. Agar videolarimiz yoqqan bo'lsa, videolarimizga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Hop, xudo xolasa mana shunday videolar qilishda davom etamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' salomat bo'ling.